Да. Все тропинки, сейчас юр блан, кезу раз, одан бюген юр блан. Атрафта бриктерден көлер болды, бұлдар түшілеген, отшығар түшілеген. Бұл да ауқырды шығаған болмаса. Hamma qo'limdan kelgan hamma narsani qilaman. Bor resursimni sarflayman. Ko'bi bayvaronda har bitta hamkor uchun imkoniyat birdek bo'lishi uchun va o'sha imkoniyatdan foydalanib muvaffaqiyatga erishishi uchun. O'zingizning barcha orzu maqsadlaringizni bir-bir sanab o'ting. Nafaqat daromadga chiqish, yashash, chunki biz birgalikda bir oila bo'lib, birgalikda yashayapmiz, birga ish qilyapmiz, birga dam olayapmiz. Mana shu oila a'zolarimiz bilan, qarindoshlarimiz bilan shunchalik vaqt o'tkazmaymiz, hamanda bilan vaqt o'tkazganimiz. Olib ketadi, ona. Bir-biron kompaniyasida aksiya e'lon qilindi. Kim 3ta shaxsiy taklif qilsa, zominga boradi. Kecha kompaniya liderlari bilan men zominga keldim. Kelsak, Everest mehmonxonasida joy qolmagan. Hamiz o'rmonga chiqib, chodir yasadik. Va o'sha chodirlarga joylashdik. Abid vaqti bo'lib qoldi. Jasurbek, Usmonbek hamda Shohruh Rajabovlar o'rmonga toq echkisini ovlagani chiqib ketishdi. Lekin toq echkisini o'rniga 3ta fazan, 2ta qo'y, 4ta bursuk, 1ta burgut va 5ta quyon ovlab kelishdi. Yo'lda hayot jo'nab qolib, kelinglar shuni kamman yarimini yo'q ketamiz deb maslahat berdi. Marhuba Saidova va Nigora Elova tandirda 14ta qatiq pishirishdi. Hammamiz maza qilib yedik. Bir mahal o'rmondan ayiq kelib, Miyasa Murodovani qulab ketdi. Baxtiyor yo'ldoshim Miyasa opani qutqaraman deb bir pachka kalsiyga almashtirib keldi. Lekin Islombek Shukurbek bu voqeani ko'rib jim o'tirdi, hech narsa bilmagandek qorozqan yalab o'tirdi. Oxirida ketishimizdan oldin Nodira Rashidova men 3ta emas, 6ta shaxsiy taklif qilganman deb yana 2 kun qolaman deb to'planay qildi. Lekin Abdulla Hasanboyev Nodira Rashidovaga 2ta top force berib, tinchlantirdi. Va oxirida hammamiz Bebron kompaniya hamkorlari Zomindan Stokgolm shahriga yetib keldik. Buning uchun Sherdil Shojahonga katta rahmat. Xulosamiz asosiy ma'noda. Qalay istori. Hozir o'yinda qatnashganlar. Ko'rdingizmi? Ma'lumot qanday kelganmi sizga? Vot. Endi hozir yana bitta o'yin o'ynaymiz. Thank you.